Bolalar bilan ko'p gaplashganman. O'zimdan 7 yosh kichkina, 6 yosh kichkina. Birga yurganmiz, hech yosh bolaga o'xshamaydi. Qo'yor. Ay! Vino olaylik! Snipe! Snipe, tog'alar! Snipe! Vino. Snipe! Akalar, Snipe! win, win, Snipe! win, win. Snipe! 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 Sanjarbek 500! Yes. Chalg'itdi-da mana bu. Mana bu chalg'itdi bizani. Bosasan. Ofatxon. Nimani bosaman? Ketmaysan. Ketmaysan, batili bosasan. Viningni olaman. Bos. Bekxon, rostdan qachon ko'rishamiz? Nima, hamma men bilan ko'rishmoqchi? Niginasi ham aldayapti meni. TikTokda bilasizlarmi, ведущий lardan Bekxon bilan Aziz bilan ko'rishgim keladi faqat. Bekxon yosh, Aziz gapga usta. Bekxon ham bo'ladi. Ya, lekin men ham gapda boshqachaman, просто sizga indamayman-da. Sen tuhmat qilmaysan-da menga agar boru. Aziz yomon o'xshab. Ha, ana ajno deb gapirda, ana ajno deb gapir, ajno deb gapir. Ana, ana. Gapga нормальный man, просто xushomad qilmaganman hali, to'g'risi. Qachon xushomad qilasiz? Balki men ham uylansam ko'zim ochilar. Uylangandan keyin ko'rishamizmi, Bekxon, unda? Lekin menga bokir bolalar yoqardi-da, bu uylangandan keyin bokir bo'lmaydi-da. Halol bo'laman uzatdim. Menga halol bo'lmaysan-ku. Lekin bokir bolalar yoqadi. Sizga o'zi kim halol? Meni halolim yo'q-ku. Men halolim Butun haromlar bilan yurgan ekansiz. Unda halolingiz Yo'q, bo'lmasa. yo'q, halol degani u turmush o'rtog'ing bo'ladi-da. Ha, yurgani просто vaqt o'tkazishga, endi yoshlik, beboshlik. Menga qara, bokir bola, qachon ko'rishamiz? Bilmayman, men to'g'risi gap xotinimga xiyonat qilmayman men. Oltita gul. Bildirmasdan xiyonat qilsangchi? Unda qalbim qiynaladi. Ovqat, ko't katta qilish uchun qanday мазь surish kerak? A, Sherali aka, siz boshqa joyingizga surmoqchimisiz o'sha мазь ni kichkinami? Tog'a, assalomu alaykum. Islom shayx akam hozir borish kerak deydilar. Ya, tog'a men, tog'ajon, Bitta. men qiynalaman. Bitta, bitta. Kamron aka, Elor aka. Win olib bermasanglar bo'lmaydi. Win olib bermasanglar bo'lmaydi, akalar. Win olib bermasanglar bo'lmaydi. Win olamiz, omadimiz keladi. Sanjar. Nimami, Ofat? Bittada bolali bo'lib qolish mumkinmi? Mumkin. Erkak zo'r Yo'q, bo'lsa e. bo'ladi. Erkakka Yo'q, e. bog'liq. Dedi. Oxirigacha taqab. Qani? Shohmardon aka! O'rgataymi? Necha taqab? Shohmardon aka, bino bering aka, assalomu alaykum. O'rgataymi? 5 ga bola, 5 ga. 5 ga. Lekin Bekxon hali yoshda. Bekxonda unaqa bo'lmaydi. Men yosh emasman, voy to'taq, men просто ko'rmaganman. Voy, yetib yetib tog'a, rahmat. Kerak, Bekxon, опыт kerak. Sen aytayotgan narsaga опыт Men kerak. qara, men eshit, men yosh jihatdan yosh emasman. Yaqinda 26 ga kiraman. Просто Baribir anaqa. опыт ing yo'q. Farqi nima? Ha, 30 u bo'lgan tarafdan- bo'lsa, bolani ko'rmagan bo'lsa yoki nima qilmagan bo'lsa, uni опыт i yo'q. Gap yoshda emas. Ya, masalan, 16 yoshli bolalar yuribdi on bilan. Men u gap so'z yo'q. Молодец, gazini bossin. Lekin men yo'q. Men xotinimga xiyonat qilmayman. SS akam, assalomu alaykum. SS akam yaxshi. SS aka, buni bitta soling, tog'a, buni bitta soling. Jonimga tegdi, buni olib keting, tog'a. Win olib beringlar. Win olib beringlar, win olib beringlar. Shohimardon aka, akalarim, birlashaylik. Kamida bir odamimizda. Yetti yetti tog'am meni. Tog'ajonim. Молодец. Ibi opa, Panda aka, assalomu alaykum. Iltimos, Ofat, SS aka. ofat. Yunus. Yunus akam, rahmat. Win olaylik buni winini. Nimami? Akam, nima gap? Yaxshimisiz? Kommentariyalar Masalan, sen bilan biror Ofat. Masalan, birorta bola sen bilan ko'rishsa, вкус ingga to'g'ri kelsa berasan? Beraman. To'g'ri kelsa beraman-da, to'g'ri kelmasa bermayman. Ha, pul mul qiziq emas to'g'ri kelsa. Yo'q, pul qiziq emas. Dahshat ekanda. Bolalar, ideal bo'lishga harakat qilinglar. Mana. Pulni лох lardan ovolaman o'zim demaysan. Chiroyli bo'lishi ham shart emas. A, 12 ming! Chiroyli bo'lishi ham shart bo'lmasa, Po'lat kerak ekanda senga. Yo'q, Po'lat kichkinada bo'lmaydi. O'zing katta qilib olasan. Yo'q, Po'lat bo'lmaydi. Po'lat bo'lmaydi. Ofat, yaxshi o'tir, o'yin uchun rahmat, jo'ra, Xudo xohlasa yo'lim Oxirgi ko'rish.